barchasining ortida mehnat va harakatlar ortida uning turmush o'rtog'i prodyuseri turibdi studiyamizga xush kelibsiz sizlarni ko'rganimdan xursandman yo haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring cheri tiga 8 pro max bu uslub texnologiyalar va dizaynning timsolidir ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir ajoyib dinamika kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer krassoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati o'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi tigo sakkiz pro max bilan ko'zlagan marralaringizni zabt eting enjoy your first class assalomu alaykum sizni ko'rib turganimdan xursandman bu qiziqarli uchrashuv bo'ldi bugungi ko'rsatuv ham o'zgacha bo'ladi deb o'ylayman tarkibimiz ham a'lo darajada men anchadan beri turmush o'rtog'im bilan birgalikda intervyu va podkastlarda ishtirok etmagan edim bu juda kam bo'ladigan hodisa большая большая редкость редкость да да asal asal o'tgan safar sport faoliyatingiz va sportdagi karyerangiz qanday boshlanganingizni haqida gaplashgan edik va endi bu safar sizning turmush o'rtog' ham shu yerda ekan men ko'proq sizlar bilan blogerlik faoliyatingiz haqida gaplashmoqchiman ya'ni hammasi qanday boshlanganini aytib bera olasizmi blog yuritish azaldan sizning maqsadingiz edimi знаете на самом деле bilasizmi menda bu qadar katta maqsadlar yo'q edi uzoqni ko'ra bilganman deya olmayman men sportchimanmi va doim belgilangan vazifani bajarishga odatlanganman zalda menga vazifa yuklatiladi va men bu ustida ishlayman biz sirk uh, janridagi aktyorlar edik xitoyda faoliyat olib borayotgan edik ammo birdaniga pandemiya boshlanib hamma joy berkitildi biz toshkentga ke qaytdik keliboq mashg'ulotlarda ishtirok eta olmasligimni va sahnaga chiqa olmasligimni his qildim o'sha paytda kelajak uchun tuzilgan hech qanday rejam yo'q edi shunga qaramay juda ham tushkunlikka tushganim yo'q sababi doim nimadir o'ylab topa oladigan yani, turmush o'rtog'im bor ekanligini bilganman aynan u o'rtaga shu fikrni tashladi hatto o'zim uchun dam olishga ham ulgurmay qoldim u darrov videoroliklar suratga olishni taklif qildi qayerdandir akrobatika elementlari yana qayerdandir yumor va ayrim kino elementlaridan parchalariga taqlid asosida suratga olishni boshladik to'g'risi barchasi bu qadar omadli chiqishini bilmaganman agar birlashib harakat qilsak yakunda zo'r material bo'lishiga ishonchim komil edi bizda o'z kuchiga bo'lgan ishonch bor shuningdek birdamlik ham ko'mak beradi barchasi sportda bo'lgani kabi tinimsiz mashg'ulot o'tkazsang albatta bir kun kelib chempionlikka erishasan barchasi sen qanday sifatda mashg'ulot o'tkazayotganingga ham bog'liq bizda doim sifat a'lo darajada bo'lgan bunda turmush o'rtog'imning xizmatlari ulkan men shunchaki ishni boshladim turmush o'rtog'im esa hammasi qanday borishini yaxshi bilar ediсложно super turmush o'rtog'ingiz bilan shaxsiy hayotingiz birlashtirish va birga ishlash hatto qiyinmi очень сложно bu oson emas на самом деле даже вот тот период прорый она сейчас говорит это juda qiyin gap u aytayotgan davrda emas shunchaki pul ishlab topishimiz kerak edi uyog'iga nima bo'lishini bilmaganmiz ko'pchilik karantin bir necha hafta davom etadi deb o'ylagan bo'lsa biz taxminan nimalar bo'lishini bilar edik sababi do'stlarimiz o'sha paytda xitoyda edi pandemiya esa aynan uxan shahridan boshlandi shu bois bizga yangiliklar kelib turar edi biz katta lokdaunga tayyor edik video suratga olishni vaqt o'tkazish yoki elmak uchun boshlamadik barchasiga juda jiddiy kirishdik har kuni video oldik ba'zan buni imkoni bo'lmasa urushib ham qolar edik bu juda katta hajmdagi ish edi. edibularni birlashtirish oson bo'lgani yo'q bu haqida maqol ham bor do'stlar bilan biznes qilmagan ma'qul qarindoshlar bilan bilanku gapirmasa ham bo'ladi shaxsiyat va muammolar chiqib kelishni boshlaydi agar er xotin bir ishni qilayotgan bo'lsa oson bo'lmasligi tabiiy ha har qanday ishni o'ziga yarasha mashaqqati mavjud biz ham muammolarga ge duch keldik ammo ularni yengib o'tishni o'rganib bordik agar biz sizni eng boshida va hozir solishtirsak sizning orangizdagi farq nima edi ya'ni oldin qiyinroq bo'lganmi yoki hozirmi ish masalasidami hozir biz bir birimizni yaxshiroq bilamiz shu kunga qadar bir nechta bosqichlardan birgalikda o'tdik kerakli joyda nima qilishni qayerda sukut saqlashni va qayerdadir qanday yo'l tutish kerakligini bilamiz bu hammasi tajriba ortidan keladi от o'ylashimcha menga avval qiyinroq edi sababi yangi yo'nalishga moslashishimga to'g'ri keldi men shunchaki tryklarni ko'rsatmayman ularni kamera oldida bajaraman agar jonli muxlislar oldida buni bajarsang ulardan keladigan energiyani his etib turasan shu yosinda to'g'ri yoki noto'g'ri bajarayotganingni sezish mumkin mumkinкаку то обратно да ты понимаешь нравится не нравится ну правильно ты чтотоили нет siz hali ham qo'llab quvvatlashni his qilasizmi albatta his qilaman bu yerda boshida biroz jimjitlik edi nimadir qilishga intilasan joningni jabborga berasan javob yo'qdek tuyulardi u birdaniga bo'lmadi keyin kommentariyalarni o'qishni boshlagach odamlarning mehnatimizga bildirayotgan ijobiy fikri repostlarini ko'rgach nimalarnidir to'g'ri qilayotganimni va yana qayerlardadir xato ketganini tushunishni boshladim sekin astalik bilan barchasini osonlashtirishni o'rgandim kamera oldida o'zimni tutishni o'rgandim avvallari biroz o'zimni yo'qotib qo'ygan bo'lsam hozir o'zimni juda yaxshi his qilaman hatto kamerani yaxshi ko'raman deb ham ayta olaman yaroslav aytganidek barchasi boshida qiyin bo'ldi ammo biz bir birimizni tushunishni boshladik shu bois suratga olish jarayoni ham tezroq o'tishni boshladi shuningdek ko'p narsa jamoangizga ham bog'liq suratga olish jarayonida ishtirok etadigan odamlar ham sizga moslashib olishdi sababi bizda barchani birdek boshqaradigan kim nima ish qilishi lozimligini aytib turadigan yetakchi va sardor bor hozir hammasi ancha osonroq kechmoqda hozir jamoangizda nechta odam bor hozir bizda montajor bor u ko'proq masofadan ishlaydi biroq ba'zan joylashuvni bilish uchun suratga olish jarayonida ham ishtirok etadi shuningdek uch d model kadrga joylansa ham uni chaqiramiz odatda syomkada to'rt kishidan boshlab murakkabligidan kelib chiqqan holda ko'proq odam ishtirok etadi kerakli pallada qo'shimcha kuchni ham ishga solamiz bizni tanishlarimiz ko'p kimdir aktyor vazifasini bajarsa yana kimdir suratga olish jarayonida yordam beradi hozir deyarli murakkab video suratga olmay qo'ydik sababi tijoriy takliflardan voz kechdik avvallari murakkab videolar sababli katta komanda bilan ishlashga to'g'ri kelar ularning har biri qaysidir vazifani bajarar edi mijoz aynan shunday yuqori sifatdagi materialni so'raydi katta ma's'uliyat to'g'rimi endi men bilishimcha siz reklama qabul qilmaysiz to'g'rimi umuman olganda qanday qilib endi reklama suratga olmasdan ko'proq kontent e'tibor qaratishga yeah, shu darajaga ke keldingiz bularning barchasi qayerdan paydo bo'ldi bu, bu bizning faoliyatimizdagi yangi qadam anchadan beri bunga qo'l urmoqchi edik qo'pol eshitilishi mumkin biroq hech kimga moslashishga majbur emasliging yoqimli hozirgi ijodimizda muxlislarning like va tomosha qilishlari bizga pul keltirmoqda agar media sfera borasida gap ketsa biz hech qanday reklama integratsiyasini amalga oshirmayapmiz barcha daromad monetizatsiya ortidan kelmoqda yil boshidan beri birorta ham reklama olganimiz yo'q а если вамкакую то рекламу сделатьтокакие сейчас мы no, всем как бы šn... agar kimdir taklif etsa biz darrov rad javobini beramiz biroq istisno qilishga majbur qiladigan summa bor bu juda katta summa xalqaro darajadagi summa desa ham bo'laveradi bu 100 ming dollar Bu summaga qandaydir uzoq muddatli ya'ni uzoq muddatli shartnomalar kiradi yoki bu faqat bir martalik reklamami

ekranning narigi tomonida o'tirgan odamlar uchun reklama umuman qiziq emas tv orqali reklama qo'yilganda ham barcha turib choy qo'yadi internet hozirgi teleekranni o'rnini egallab oldi agar tinimsiz reklama joylaydigan bo'lsangiz bu tomosha qilishdan nima naf bu yerda vau deydigan hech narsa yo'q muxlislar ishimiz va aslida kim ekanligimiz haqida o'ylab ko'rish vaqti kelgan edi hammasini bir deganda to'xtatdik yaraslav bo'ldi hech narsa suratga olmaymiz bo'ldi faqat kontent uchun ishlaymiz dedi biz yana karantinda bo'lgani kabi ishlashni boshladik pandemiya chog'ida kuniga uch to'rtta video suratga olgan bo'lsak endilikda ikkita uchta video tayyorlayapmiz youtube bizda bloklangan bo'lsada tiktokda ham faoliyat olib boryapmiz shuningdek instagramda ham qo'shimchasiga telegram kanalimizni ham rivojlantirish ustida ishlayapmiz ortda qolgan yarim yil davomida bizning ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilarimiz soni ikki barobar o'sdi ayniqsa youtube yilning eng yorqin voqeasi nominatsiyasi g'olibi bo'ldik bizni hozir u platformada olti milliondan ortiq muxlis kuzatmoqda ko'rishlar soni to'rt milliarddan o'tib ketdi kanalni ikki yarim yildan beri yurgizyapmiz bu ko'p vaqt emas juda qisqa fursatda kuzatuvchilarimiz bizni qo'llab quvvatlayotganini his qildik biz ular bilan ko'proq muloqotda bo'lishga bir birimizni qo'llab quvvatlashga urindik bu juda yoqimli bunday yoqimli hisni hech qanday reklama aksiyasi ortidan keladigan pul bosa olmaydi super. super bu albatta juda qiziq yana bir savol blog yuritishda qanday qiyinchiliklarga duch keldingiz nafrat bormi hech qanday yomon sharh bormi va bu qanday hal qildingiz umuman qiyin bo'ldimi ли сложно вообще на самом деле хт есть всегдаa heyt doim bo'ladi undan hech qayerga qochib ham berkinib ham bo'lmaydi avvallari buni yomon deb tushunar edim balki nimadir noto'g'ri qilganim uchun tanqid qilishyapti deb ularga yoqishga intilganman keyinchalik yaroslav menga tanqidchilar doim bo'lishini tushuntirdi sen barchaga birdek ideal bo'la olmaysan shunchaki o'zingni bo'sh qo'y va o'zing uchun ishingdan zavq olishda davom et bo'lganingdek ko'rin dedi shu so'zlardan so'ng men ancha yengil tortganimni his qildim avvallari barcha ijtimoiy tarmoqlardagi izohlarni o'qib chiqar edim hozir negativ izohlarga umuman e'tibor bermayman aksincha ular menga motivatsiya beradi menga obuna bo'lgan inson videolarimni tomosha qilgach hayotim qanday davom etayotganiga unga fikr bildiryaptimi demak bu qiziq uni nimadir o'ziga tortmoqda bu juda ham yaxshi negativ yoki pozitiv ahamiyati yo'q asosiysi bu o'sish bo'layotganini anglatadi psixologik tomondan ham barchasi joyida yes, Есть опасные моменты вот недавно мы столкнулись я этого жда yoqimsiz vaziyatlar ham yo'q emas yaqinda biz bunga duch keldik bunday bo'lishini oldindan sezgan edim avvallari siyosatchilarda kimningdir bildirgan fikridan parcha yulib olgan holda umuman boshqa ko'rinishda odamlarga namoyish etilganini ko'rgan edim bizda ham shunday bo'ldi asal qo'shnilarga tegishli bo'lgan rangli jo'jalarga yaqinlashdi va hammasi boshlandi ha bilishimizcha ularga turli tuman ranglarga kirishi uchun inyeksiya ek qilishar ekan ha biz buni bilmagan ekanmiz bu kadrga tushib qolgan videoda u shunchaki jo'jalarning oldiga borgan ularga tikilib qaragan xolos oh bunchalar chiroyli jo'jachalar ularni qo'limga olib tomosha qilgan kadrimni qirqib olishgan bu haqida fransiyada yozib chiqishdi buni keyin montaj ham qilishgan xuddiki asal bu jo'jalarni o'z fermasida yetishtiradi va rangli bo'lishi uchun ukol qiladi degan ma'lumot tarqatildi bu fransiya nashrlari tomonidan keng yoritdi ha fransuz nashrlari buni uzoq muhokama qildi men nima bo'layotganini tushunmaganman shunchaki videoni istoriyaga joyladim qo'shimchasiga qarang shunaqasi ham bo'lar ekan bularni mittigina ekanligini deb ham izoh qoldirganman <laughs> aslida u yerda savol bor edi столbu aslida nima ekanligini kim biladi degan ma'noda biz buni qanday sodir bo'lishini bilmas edik ham shunchaki videoga olinayotgan joydan chiqib kelgan videoni umuman boshqa ma'noda targ'ib qilishdi qo'shimchasiga musiqa fonida turli fermalarni namoyish etishmoqda keyin jo'jalarga inyeksiya qilingani va ularni nobud bo'lgani aks etgan video rolik ko'rsatildi mening rasmim chiqdi va ekran ortidan yangilik o'qishni boshlashdi millionlab muxlislar bor bloger o'z ijtimoiy tarmoqlarda hayvonlarga nisbatan yomon muomalada bo'lishni targ'ib etmoqda u shunday biznesga ega u rangli jo'jichalar sotuvida pul ishlaydi buni tomosha qilar ekanman telefonim portlab ketay dedi kimdir meni atmetka qilgan yana kimdir izohlarda atmetka qilgan keyin directga juda yomon so'zlarni yozishni boshlashdi Kommentariyalarda esa men yashayotgan mamlakatga kelishini hayvonlar bilan qilgan ishimni menga qo'llashlarini do'stlarim va oila a'zolarim ham bundan chetda qolmasligini yoza boshlashdi keyin bu qay darajada yomon ekanligini his qildim yaroslavga qaradim u xotirjam bo'l hammasi joyida kerak bo'lsa bu masalada sudlashamiz sababi bu g'irt yolg'on dedi keyin buni tarqatayotgan barcha akkauntlar ustidan shikoyatlar yozishni boshladik uning bandlarini mukammal to'ldirdik natijada 2-3 kun ichida hammasi to'xtadi keyin mening barcha videolarim ostida yomon izohlar yozishni boshlashdi avvaliga nima qilishni bilmadim keyin barchasini bloklashni boshladim insonlar gap nima ekanligini to'liqligicha tushunmagan ham ularga aytilgan va bajarishgan hech kim aslida nima bo'lgani men nima ish bilan shug'ullanishim va jo'jalar kimniki ekanligi bilan qiziqib ham o'tirmadi ha ya'ni <coughs> siz bu haqida sudga borishga tayyor edingizmi men advokatlar komandasini topgan edim ammo videolar tarmoqlardan o'chirib tashlanganini aytishdi biz shikoyat bandlari bilan aniq yozganimiz sababli ish sudga qadar yetib bormadi shunga qaramay bu yoqimsiz edi неприятно <coughs> было ma'lum bo'lishicha bu xorij ommaviy axborot vositalarida paydo bo'lgan ha va bu bizning holatimizda emasligini ajablanarli emas bizni insonlar xuddi men kabi bunday narsalarda chuqurlashib o'tirishmaydi aksincha faqat pozitiv reaksiya bildirishadi keyin haqiqiy tresh boshlanib ketdi biz buni ham yengib o'tdik ikki uch kun davom etgan voqea bizga ulkan tajriba bo'ldi har bir harakatimizni yaxshilab o'ylab olgan holda besh sekundlik bo'lsada odamlarga qandaydir informatsiya berayotganimizni bilish lozimligini o'rgatdi ha shunchaki juda katta auditoriya bor meni bilishimcha u yerda mdh davlatlari ham bor va umuman olganda juda katta auditoriya bor bu yerda qanday ishlar sodir bo'lishi uchun iloji boricha ehtiyot bo'lishingiz kerak sodir bo'lmaydi darhaqiqat juda yoqimsiz holat yana bir qiziq savol men umuman tarkibni qanday yaratganingizni juda qiziqaman buncha g'oyalar qayerdan keladi bu yana savol ehtimol yaroslavga bu shov shuv qayerdan kelib chiqadi один из muhim faktorlardan biri nimadir yaratish oldidan ishonchli ma'lumotlarni olish lozim turli tuman narsalarni tomosha qilish kerak bu o'xshash uh tematikadagi blogerlarni kuzatish degani emas bu internetda o'tirgan holda o'sishga va yangi trendlarni kuzatishga e'tibor qaratish lozim degani bizning fishkamiz ham hech kim biriktirmagan narsalarni uyg'unlashtira olganimizda masalan kecha yigitlar va montajor bilan birgalikda time timelapsni muhokama qildik bu juda tez videoni sekinlashtirgan kadrlar yordamida suratga olish degani ularga bunday videoni bloger bo'lishimdan avvalroq ham qilganimni aytdim adashmasam yetti yo'q balki undan ham oldinroqdir ikki ming o'ninchi yilda uni montaj qilganman o'sha paytlari bunday videolarni yuklaydigan tarmoqlar hali yo'q edi shunchaki raqamli fotoapparat yordamida tayyorlangan bir kuni xayolimga bir g'oya kelib qoldi agar juda tez va juda sekin kadrlarni birlashtirsak qiziq narsaga aylanishi mumkinku men buni bajardim bu video mening arxivimda bor istasangiz sizga taqdim etishim mumkin keyinchalik muxlislarga ko'rsatishingiz uchun hozirga kelib bu millionlab prosmotr olayotgan to'liq relslarga aylanib ketdi hatto shunaqa <simitation> odamlar bor ular buni qanday qilishni qo'llamasini tuzadilar va u juda ko'p ko'rinishga ega siz ham sportchisiz <simitation> ha siz gimnastikachisiz yiroslav bilan qanday tanishgansiz ya'ni men bilishimcha sizni sport birlashtirdi to'g'rimi это очень интересная история знаете это What, what, prosto... ha bu juda qiziq hikoya men sportchilik karyeramni ikki ming o'n to'rtinchi yilda yakunladim bu paytda parallel ravishda jismoniy tarbiya institutida o'qir edim adashmasam uchinchi kurs edim oliygohga u qadar ko'p bormas edim sportchilarda doim grafik tig'iz bo'ladi yig'inlar mashg'ulotlar musobaqalar sababli bo'sh vaqtim deyarli bo'lmagan sportdan ketgach institutga borish uchun bo'sh vaqt paydo bo'ldi zerikarli bo'lsada o'qish kerak bir haftagacha zo'rg'a chidadim hammasi jonimga tega boshladi men aktivlik talab etadigan nima bilandir shug'ullanishni istardim ichimdagi energiyani qayergadir sarflashim kerakku bizda asosan sportchilar tahsil olgan dugonam zamira sanaqulova bilan birga o'qiganmiz bir kuni u menga penaksilat va u shu bilan shug'ullanayotganini aytib qoldi istasam meni ham olib borishni aytdi o'zimni sinab ko'rishim mumkinligini yoqib qolsa doimiy ravishda shug'ullanish mumkin ekanligini ta'kidladi men ha mayli baribir qiladigan ishim yo'q deb unga ergashdim darsdan so'ng kichik zalga bordik shu bilan shug'ullanishni boshladim bizni guruh bor yo'g'i bir soatgina mashq qildi bu qiziq edi ammo nimadir menga kamlik qilgandek bo'ldi zalning narigi burchagida esa yigitlar mashq qilishni boshlashdi ma'lum bo'lishicha penakiat bo'yicha musobaqaga tayyorgarlik ketayotgan ekan ular ochilish marosimi uchun shou uyushtirayotgan edi zamira ham ular bilan shug'ullanayotgan edi ularga qarab turib ko'proq u tomon menga qiziqroq tuyuldi bizni guruh xohlaganini qilayotgan bo'lsa ular murakkab elementlarni mashq qilishar edi mashg'ulotlar yakunlangach narigi guruhga borib qo'shilishni istadim narigi tomondagi yigitlar sakrashini salto o'tayotganimni ko'rib qo'limdan nimadir kelishini darrov payqashdi shu tariqa ular bilan suhbatga kirishdim barcha oldimga ge kelib so'rashdi faqat yaroslav ko'zlari bilan meni zimdan kuzatgancha bir burchakda tikilib qoldi salomlashishni ham istamay uzoqdan qarab turgan edi o'shanda keyinchalik shu guruhning mashg'ulotlarida ishtirok etishni boshlagach hamma singari bu bilan ham tanishdim shu tariqa u bilan munosabatlarimiz boshlanib ketdi qaysi yil esingizdami bu ikki ming o'n to'rtinchi yil edi ha shunchaki o'shanda men bilmayman aniq qaysi yil ekanligini eslay olmayman o'n besh yoki o'n oltinchi yil a, men sizni badiiy gimnastika bo'yicha jahon kuboklarida ko'rganman u yerda gimnaziya bor edi siz ham u yerda bo'lgandingiz eslayman said ham u yerda edi mana uchalovlar yuraverib katta bo'lsam shunday do'stlarim bo'ladi deb yurganman bu juda qiziq edi men sizni doim kuzatib turardim mashg'ulotlar qanday да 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 kelganingiz qanday ketganingiz bu eng qiziqarli edi men o'yladim zo'r men ham buni shunaqa bo'lishini xohlayman я думала классно я тоже хочу так да во вот это разница да вотэто профес sizlarda hammasi jiddiy bo'lsa bizni guruhda xohlasak mashg'ulot o'tib xohlamaganda o'tmas edik sizlarning kompaniyaga ge qo'shilgach o'zimni bo'lishim kerak bo'lgan joyda ekanligimni his qilganman yaroslav sababli hayot o'zgacha ekanligini his qildim qiziq tomoni biz gimnastradada ishtirok etganmiz men zalda tug'ilgan bo'lsamda bir umr mashg'ulotlarga qatnashib gimnastrada bor ekanligini bilmaganman yaroslav bularni barchasini bilgan biz birgalikda bunga tayyorgarlik ko'rdik akrobatika elementlarini uyg'unlashtirib juftlikda raqsga tushdik biz shuningdek sirkda ham ishlar edik akrobatika va olovni uyg'unlashtirgan holda bizda jamoa paydo bo'ldi bu orada animator va boshlovchi sifatida ham faoliyat olib bordik kim bo'lib ishlamadik deysiz batut markazida murabbiylik ham qildik bir paytning o'zida to'rt joyda ishlar edik bu tonggi soat sakkizdan tungi o'n birgacha degani bu bir sutkada o'n olti soat mehnat qilganimizni anglatadi batut markazidagi tanaffus paytida sirkdagi chiqishlarimizni mashq qilish uchun u yerga yo'l olar edik keyin shoularda animator sifatida ishladik tungi tadbirlarda bir bir juftlikda raqs tushar edik shanba yakshanba kunlari bu qandaydir kechalar edi biz uchun bu eng og'ir va shu bilan birgalikda eng qiziq davrlar bo'ldi bir birimizni yaxshiroq tushunib olish va tajriba orttirish imkoniyatini taqdim etdi коaslida shuncha mehnat qilsak da, da aytarli daromad qilmaganmiz orttirilgan tajriba bilan o'rtoqlashyapmiz or, şey bu davr biz uchun kerak edi ha haqiqatdan ham avval biz tajriba yig'ganmiz bu siz uchun dars yoki mahoratmi hozir bundan foydalanaman <this> <imans this> men boshlovchi va animator bo'lib ishlaganim sababli muxlislar bilan gaplashishim ancha osonlashdi mikrofon bilan tadbirlarni o'tkazishda hech qanday muammo sezmayman sirkda ishlagan paytim yangi element va truklarni o'rgandim bundan videolarimdan foydalanib kelyapman bu kontent uchun kattagina yine... plyus sportchi bo'lsamda bizni murabbiylikka hech kim o'qitmagan murabbiy sifatida ishlaganim esa youtubedagi ikki uch urinishda saltoni o'rganish imkoniyatini beradigan videoroliklar lineykasini yaratish imkoniyatini berdi bugunga kelib olingan barcha tajribadan foydalanib kelmoqdamiz ular juda foydali va bizga yordam bermoqda sizning obunachilaringiz bilan muloqot qilish uchun maxsus strategiya bormi ular bilan qanday aloqada bo'lasiz munosabatlar yoki boshqa biror narsa bormi agar e'tibor qilgan bo'lsangiz biz videolarda deyarli so'zlardan foydalanmaymiz katta ehtimol bilan bu bizning fishkamiz sababi bunday videolar istalgan auditoriyaga yaxshi kirib boradi auditoriyada turli tillarda so'zlashadigan odamlar jamlangani bois biz deyarli so'zlardan foydalanmaymiz bugunga kelib bu omil yanada ko'zga tashlanmoqda hozir qandaydir savol javob o'tkazmoqchi bo'lsak deyarli butun dunyo tushunadigan turli smayliklardan foydalanamiz jonli efirlar chog'ida ham so'zlashish o'rniga yangi harakat yoki tryuklarni ko'rsatish orqali fikrimizni bildiramiz hozirgi kunda auditoriyani yig'ib olish jarayonini boshdan o'tkazyapmiz yaqin vaqt ichida barcha ijtimoiy tarmoqlarda 10 milliondan obunachiga ega bo'lishni reja qilganmiz bu bizning eng yaqin maqsadlarimizdan biri uyog'iga nima bo'lishi katta ahamiyat kasb etmaydi youtubeni 100 millionga qadar olib chiqmoqchimiz uddalasak bu xuddi shaxsiy tv kanal degandek gap barchasini o'ylab qo'yganmiz hozir faoliyatimizni va auditoriyani kengaytirmoqchimiz yer sayyorasidagi barcha hech bo'lmasa bir marotaba videolarimizni tomosha qilishi va bizga obuna bo'lish yoki bo'lmaslik haqida o'ylashi kerak asosiysi bizning videolarni ijtimoiy tarmoqlar ularga tavsiya sifatida ekraniga chiqarib berishi hozir bilishimcha bizning mahalliy blogerlarimiz qisqa metrajli filmlar hatto kinematik effektda va hokazolar bilan suratga olishni boshlashdi bu sizning rejangizda ham bormi biz bu borada ishlayapmiz kostyumlarimiz ham tayyorlanmoqda shu yilning o'zida amalga oshishga harakat qilamiz vaholanki yil boshida rejalashtirgan bo'lsakda tayyorgarlik jarayoni besh oydan beri to'xtamayapti bizga yordam beradigan insonlardan komanda tuzdik suratga olishni boshlab yuborish uchun hamma narsa tayyor shunchaki tez orada biz yangi proyektni realizatsiyasi uchun xorijga yo'l olamiz keyin kichik pauza olamiz biroq yana ortga qaytib ishni davom ettiramiz sababi shu yil oxirida ilk qisqa metrajli filmimiz omma yuzini ko'rish kerak aslida to'liq film suratga olishga ham tayyormiz buning uchun bizda hamma sharoit mavjud hatto obunachilarimiz buni qilishimizni tinimsiz so'rashmoqda agar bizni o'zbekistonda kimdir filmga chaqirsa bu ajoyib bo'ladi ammo bu turmush o'rtog'im istagandek film bo'lmasligi aniq u meni nimalarga qodir ekanligimni emotsional va ruhan va akrobatik imkoniyatlarimni yaxshi biladi allaqachon kichik ssenariy ham tayyorlab qo'yganmiz karkas tayyor uni ichini material bilan to'ldirsak kifoya кре есть стратегия как bizda to'liq filmni suratga olish strategiyasi mavjud hatto bir nechta film uchun ham bor biz sekin astalik bilan kinoindustriyaga o'tishni reja qilganmiz hozir moliyalashtirish masalasida bosh qotiryapmiz bu alohida mavzu rejaga ko'ra bu bir nechta qisqa metrajli filmlardan iborat yaxlit ya'ni katta filmga aylanishi kerak u tayyor holida homiylarga namoyish etiladi kichik metrajdagi film esa xuddi treyler singari muxlislar e'tiborini tortadi degan umidim bor biz kutamiz endi olimpiya o'yinlari haqida umuman olgan jarayon qanday ketmoqda va siz qachon ketasiz bularning barchasi qachon sodir bo'ladi umuman olganda men menga sportchi sifatida bormoqchi edim afsuski vaqt yetmay qoldi ya'ni brek bo'yicha yetarlicha shug'ullana olmadim bor yo'g'i bir yarim yil mashg'ulot o'tkazib olimpiada litsenziyasini qo'lga kiritishni imkoni yo'q shunchaki o'zbekistonda hech qachon big girl chiqmagani bois men bu sohada bizda munosib qizlar bor ekanligini ko'rsatmoqchi edim xorijda ham yurtimizda sportni jadallik bilan odimlayotganini hamma his qilishini xohlagan edim bu amalga oshgani yo'q biroz vaqt o'tgach davom ettiraman degan ma'noda chetga surib qo'ydim ammo ko'p o'tmay yaroslavda olimpiadagi oova sifatida borish g'oyasi paydo bo'ldi bizni jamoalarimiz bor maydonlarda o'zimizni kontentni va media vakili sifatida suratga olish rejasi boz ustiga ketadigan komanda ham bor qatarga birga borgan komandamiz bilan safarga chiqish haqida eshitib juda xursand bo'ldim olimpiada istalgan sportchi ushalmagan orzu sanaladi men biror marta unda ishtirok etmaganim bois qanday rolda bo'lsa ham unda qatnashishni xohladim это вообще как чудо мы проbu xuddi mo'jizaga o'xshaydi yodimda bor aynan shu mavzu haqida mashinada suhbatlashib ketayotgan edik do'stimni to'yiga ketayotgan edik adashmasam birdaniga abdurahmon aka qo'ng'iroq qilib qoldi safarga ketdik dedi men albatta nima qilish kerak qayerga qo'l qo'yish kerak deb so'radim u bilan telefonda ellik daqiqa suhbatlashdik hayajondan tinchlana olmadim o'sha kuni konsert zalida ham kechgacha yuzimdan tabassum da arimadi как и в прошлый раз biz xuddi o'tgan safargidek mashinalarda yo'lga chiqamiz taxminan ikki hafta balki undan ko'proq vaqt davomida yo'lda bo'lamiz uchinchi iyul sanasida yo'lga chiqamiz yaxshi jamoa yig'ilgan avtoblogerlar va abdurahmon aka boshchiligida abdurahmon aka chinakam yetakchi va barcha tadbirlarning asoschisi <laughs> <laughs> e'tiborli tomoni bizning futbolchilar olimpiadada ishtirok etadi abdurahmon aka futbolning chinakam ishqibozi to'g'risi bu turnirni uning ishtirokisiz hatto tasavvur ham qila olmas edim agar u bo'lmasa maydondagi atmosfera kutilgandek bo'lmaydi u aynan ritm beradigan vatanni yaxshi ko'radigan ishqiboz biz barcha texnik masalalarni tugatib bir oy davomida hech narsa bezovta qilmasligi uchun ishlarni boshlab yubordik sababi yo'l davomida internet yo'q joylarda bo'lishga to'g'ri kelishi mumkin juda oz qoldi super что ожидать ajoyib <inaudible> nimani kutish kerak aniqrog'i qanday tarkib nima bo'ladi nimani suratga olasiz spoylerlar bera olasizmi har qanaqasiga bu sport haqida bo'ladi olimpiada o'yinlari biz nafaqat futbol balki boshqa sport turlari haqida ham kontent olmoqchimiz ko'plab sport turlarida ishtirok etishni reja qilganmiz nasib qilsa deyarli barcha sport turi haqida videolar tayyorlamoqchimiz to'g'ri hammasiga ulgurmasligimiz mumkin lekin imkon qadar <laughs> harakat qilaman kerak bo'lsa o'sha yerning o'zida o'rganaman va namoyish etaman dunyo tanigan bloger va sportchilar bilan kollaboratsiyalar ham rejada bor shuningdek o'z sferasining liderlari bilan ham Qatarda bo'lganimizda juda ko'plab taniqli insonlar tashrif buyurganini ko'rdik bu yerda ham shunday bo'lishiga shubha ham yo'q biz ular bilan birgalikda hamkorlikni yo'lga qo'yib o'zbekistonni targ'ib etishimiz kerak media sferada ham bayroqni baland ko'tarishni nazarda tutyapmizbrek <laughs> <laughs> dens bo'yicha musobaqalarda ishtirok etganimizda yoshligimizdan kumirimiz bo'lgan insonlar bilan tanishdik yakunda ularning barchasi bizga obuna bo'lishdi keyin esa kollaboratsiya qilishni taklif etdi sababi ular uchun big girlga aylangan edi bu sport turida bunday akkauntlar juda kam olimpiadaga borgach biz barcha taniqli shaxslar bilan hamkorlik qilishimizni tushundim agar yana qandaydir bloger borganda bu a'lo darajadagi ish bo'lar yoki kerakli informatsiyalarni taqdim etgan bo'lar edi biroq bu bizning mavzu biz ko'proq amalda isbotlaymiz bu bizning yo'lakchi. bu shunchaki vau bo'ladi deb taxmin qilyapman bu sohada siz allaqachon o'zingizni topdingiz bu ham juda yaxshi Мы знаем как преподнести shuningdek biz istalgan sport turiga oid kontentni odamlarga tushunarli qilib yetkaza olamiz shu yosinda bu sport turi bilan insonlar tanishishi o'zi uchun tanishi yoki bolalari unga olib borishini ta'minlashimiz mumkin balki qandaydir havaskor musobaqalarda ishtirok etishar mening orzularimdan biri ham shu ya'ni biz sababli insonlar orasida sportni yanada yaxshiroq targ'ib etish орию auditoriyani kengaytirgan holda shuni aytishim mumkinki xalqaro statistikaga ko'ra o'qimishli va o'ziga to'q insonlar mavjud sayyoramizdagi insonlarning kattaroq qismi esa bunday imkoniyatga ega emas biz aynan insonlarning shu qismini qamrab olar ekanmiz ular uchun hammasini boshidan boshlashimiz kerakligini tushundim ularga buni bor ekanligini aytishimiz ko'rsatishimiz lozim

biz insonlarni rivojlanishi uchun o'z hissamizni qo'shyapmiz shu bois bu ishni işte to'xtatmasligimiz shart boz ustiga olimpiada yanada ko'proq narsani namoyish etish imkonini beradi zo'r men bu tarkibni kutaman to'g'rog'i men emas hammamiz o'ylaymanki bu juda qiziq bo'ladi va menimcha million blogerlar olimpiya o'yinlariga borib hammasini ko'rsatish uchun <laughs> hali bunaqasi bo'lmagan yana bir savol sizni faqat o'zingiz uchun balki mahalliy ommaviy axborot ah, vositalari uchun ham kontent ishlab chiqarasizmi yoki faqat o'zingiz kontentingiz kabi bo'ladimi только <sharp>

mashinada de bir birdeganda de yetib olib bo'lmaydi buning uchun juda ko'p ruxsatnomalar talab etiladi abdurahmon aka ko'p narsani o'ylab topdi o'zi bilan olgan sovg'alarini tarqatdi suvenirlarni topshirdi biz intervyularimiz davomida o'zbekiston haqida boshqa millatlarga so'zlab berdik jonli efirlar reportajlar tayyorlab toshkentga yubordik keyinchalik xanjoudagi osiyo o'yinlarida ham foydali kontentlar bilan musobaqani yoritib borishga hissa qo'shdik nima uchun olimpiadada bularni takrorlamasligimiz kerak biz jarayonning ichida bo'lamiz va birinchilardan bo'lib qaynoq ma'lumotlarni yetkazish imkoniyatidan albatta foydalanamiz foydalanamizajoyib <gulik> <gulik> menga <gulik> yoqadi на смдел to'g'risini aytsam sabrsizlik bilan kutyapman sababi siz doim nimagadir tayyorgarlik ko'rasiz nimanidir o'ylab qo'yasiz amalda esa hammasi boshqacha bo'lib chiqadi shu bois hayajonli ammo qiziq narsalarni kutyapman albatta kutinglar biz sizni mushtlaringiz bilan kutamiz umuman qaysi sport turiga ildiz otishni xohlaysiz va qaysi sport turini obunachilaringizga tomoshabinlaringizga ko'proq ko'rsatishni xohlaysiz у меня нет уже такого на нету. самом деле menda hozir unday holat kuzatilmaydi avvallari o'zim gimnastikachi bo'lganim bois sport gimnastikasiga katta urg'u berar edim bilaman juda og'ir sport 10 o'n yillab mashg'ulotlarda ishtirok etsangda chempion bo'lishing va bo'lmasliging ham mumkin albatta bu xafa qiladi shu bois men barcha sport turi haqida ko'rsatishni xohlayman agar bizni sportchilar ishtirokidagi qaysidir sport musobaqalarini ichigacha kirib borish imkoni bo'lsa albatta bundan foydalanamiz har bir imkoniyatdan foydalanishga harakat qilamiz bunday auditoriya bilan tarafkashlik qilib bo'lmaydi oddiy narsalarni insonlarga istalgan yoshda sport turi bilan shug'ullanish mumkinligini aytgani kabi sport gimnastikasi bilan ham shunday holat agar bolalikdanoq farzandingizni gimnastikaga bermasangiz bu nafaqa degani agar inson yigirma yoshdan keyin shug'ullanmoqchi bo'lsa yugurishni tavsiya qilamiz uzoq yoshga qadar buni amalga oshirish va natijalarga erishish mumkin конечно у насвозможно ha to'g'ri bizda futbolga e'tibor kattaroq bo'lishi mumkin sababi bizda abdurahmon aka bor shunday bo'lsada bunda to'xtab qolmoqchi emasmiz u haqida shundoq ham hamma biladi boshqa yo'nalish va sport turlarini yaxshiroq yoritish yordamida ko'proq insonni u bilan tanishtirishimiz lozim mana shu bizning oliy maqsad я hozir bir voqea yodimga tushib qoldi olimpiya xalqaro global vakili oldimizga kelib biz bilan suhbatlashdi u ingliz tilida so'zlagancha yaqinlashdi va dialogni davom ettirdim ancha payt fikr almashdik shu payt oldimdagi boshqa bir inson bilan nima haqidadir gaplashib qoldim global vakili esa to'xtab qoldi va menga o'girilib sza rus tilida so'zlashasizmi deb hayron qoldim ikkimiz ham kulib yubordik yani, keyin u biz qilayotgan ish katta naf keltirayotganini <hazı> aytdi menimcha sí, bu masalan shaxsan men uchun asal umuman sportchi va blogerning ideal namunasi bo'lgan ba'zi odamlar uchun motivatsiya bo'lib tuyuladi ya'ni hattoki bilmayman intervyudan so'ng men siz bilan gaplashdim va qanday o'tayotganingizni aytdingiz kuningiz qanday o'tmoqda va hokazo men men nimaga qilmayman bu narsani harakat qilishim kerak menga kerak bu men sport zalga borishni boshladim o'zimga g'amxo'rlik qila boshladim shunday qilib o'ylayman asal motivatsiya bera oladi ko'pchilikka o'rnak bo'la oladi rahmat bu men uchun chinakam motivatsiya agar kimdir men sababli qayergadir yoki sport zalga borganini aytsa chinakam motivatsiya olgandek bo'laman ba'zan hech narsa o'xshamayotgandek tuyuladi va shunday insonlar bilan uchrashganimda hammasini to'g'ri qilayotganimga amin bo'laman bu men uchun shunchaki vau ishoning yo'q asal siz zo'rsiz mana bilasizmi bu yerda hech qanday pul bunday zavq keltirmaydi hech qanday miqdor nima bo'lishidan qat'iy nazar o'sha hammasi behuda emas shunchaki vau men uchun bu superя так на данный момент siz hozir nimalar bilan shug'ullanyapsiz blog yurityapsiz kontent suratga olasiz balki o'z rivojlanishingiz uchun boshqa rejalar ham bormi

hozir ana shunday narsalarni yaratish ustida ishlayapmiz bu internetda mashhur bo'lishi va sovg'aga o'rnida ishlatilishi kerak bu bizning ikkinchi kichik biznesimizga aylanadi blogerlik mashg'ulotlar va yana blogerlik hammasi shunga qarab bormoqda biz kelajakda ota ona bo'lamiz men doim energiyaga boy bo'lgan holda sakrab tryuk namoyish eta olmayman pauza qilishim kerak bo'ladigan davr bor o'sha paytda mashhur bo'lishim kerak bo'lgan ishlar haqida hozirdan bosh qotiryapmiz bu davr birdaniga boshlanib qolmasligi uchun tayyor turish kerak biz ish bo'lishi blogerlikni davom ettirishni istaymiz aynan biror bir insonga sovg'a tariqasida berish va undan o'zimizdan yoqimli xotira qolishi mumkin bo'lgan narsa ustida mehnat qilyapmiz

я до сих пор хотел бы наверное мен hozirgacha <switches> bu ba ishni boshqa birov qilishini xohlayman san'at bilan mashg'ul bo'lgim keladi men yoshligimdan beri xuddi uch x qasoskorlar filmida bo'lgani kabi super qahramon bo'lishni bir kun kelib kostyum shumdagi odam oldimga kelib u davlatdan ekanligi va bu yog'iga biz uchun ishlaysiz hammani yengishingiz kerak deyishini orzu qilaman keyin tushunib yetdimki bu olamni o'zida qilishim kerak bo'lgan ishlar ko'p ekan <imitation> har birimiz <imitation> o'z yo'limizni o'zimiz belgilaymiz umid qilamanki qachondir hamma narsani ishonib topshirsa bo'ladigan inson keladi unga barcha hujjatli ishlar kontraktlar qayerga borish kerakligini aniqlash va boshqa ishlarni topshirgan holda ijod bilan mashg'ul bo'lmoqchiman aynan shu sababli ham biznes yo'lga qo'yildi bu moliyaviy faktorlarni chetga surib ijodga sho'ng'ish imkonini beradi bu borada erkin bo'lgan holda orzu qilgan narsalarimiz bilan shug'ullanmoqchimiz umuman olganda menimcha agar inson biror narsadan boshlasa masalan siz ishlab chiqarishdan boshlagan bo'lsangiz agar kimdir buni qilsa sizga qiyin bo'lmaydimi masalan siz buni qildingiz kimdir qiladi aks holda bu butunlay boshqa daraja va siz bunga qanday qaraysiz balki u mendan ham zo'r mutaxassis bo'lar balki men kabi strategiyalarni ko'ra olmas biroq hammasini o'tirib muhokama qilishimiz mumkin qancha bo'sh vaqt paydo bo'lar edi tasavvur qilyapsizmi xo'sh odatda bilaman ha bu yerda nimadir qilishni boshlaydigan va uni o'rtasida olib ketadigan va uni birovga berishni xohlamaydigan odamlar bor va bu odamga biror narsa berish qiyin sizda ham shunday emasmi Не, есть конечно но я просто смотрю. bor albatta lekin men sayyoramizdagi insonlarning yarmi taniydigan shaxslarni tajribasidan kelib chiqib aytishim mumkinki har bir omadli shaxs ortida uni o'rta miyonadan cho'qqiga olib chiqqan prodyuser bo'ladi <laughs> еще barchasini kimgadir topshirib qo'ya olmasakda biroz yengillik berish uchun ayrim vazifalarni yuklash orqali yengilroq tin olishimiz mumkin nima bo'lganda ham u singari vaziyatni hech kim tahlil qila olmaydi men o'n yildan beri birgaman ammo men ham qayerdadir u bilgan narsani bilmasligim mumkin begona odamni esa tasavvur qilavering biz bilan yashamaydigan insonga yanada qiyinroq bo'ladi mana litos endi seniki deb begona odamga hammasini topshirib qo'yib bo'lmasligini yaxshi bilaman sababi g'oyalarni tezlik bilan paydo bo'lish borasida hech kim undan yaxshiroq bo'la olmaydi я yeah, просто как это вижу вот допустим yeah, я не знаю men buni shunday ko'raman deylik avtomashina ishlab chiqaradigan kompaniyaga borishim ularga qo'limizdan nimalar kelishini ko'rsatishim va muzokaralar o'tkazishim kerak agar bu ishni o'rnimga boshqa odam qilsa u mashina kalitini bizga olib kelib homiyni hayron qoldiringlar desa biz hammasini a'lo darajada uddalaymiz sababi men bu uchrashuvda ortiqcha charchamadim va yukdan xalos bo'lgan holda bor e'tiborimni ijodga qaratdim natijada biz a'lo darajadagi materialni tayyorlab uni integratsiya qilishimiz mumkin достаточно уже да чтобы да если shu singari yana bir necha yo'nalishda biroz yengillik qilishimiz mumkin biz sekin astalik bilan shunday insonlarni qidiryapmiz bizda allaqachon ishongan odamlarimiz bor telefonlarga biz javob bermaymiz aynan shu narsa uchun o'tiradigan uchrashuvlarga boradigan vakillarimiz bor biroq vaziyatdan kelib chiqib o'zimiz ham muzokaralarda ishtirok etamiz

so'zlab beradi xolos bu katta plyus bo'lar edi juda ham katta plyus кооальный lu то есть вы ищете человека который demak siz xalqaro ko'p narsani biladigan ko'p narsani boshdan kechirgan odamni qidiryapsiz demak siz o'zbekistondan kelganlarni qidirmayapsiz to'g'rimi mahalliy aholidan aytmoqchiman что навряд ли здесь есть o'ylashimcha bu yerda bizga yordam bera oladigan odam yo'q biz bilan ishlash ular uchun foydali bo'ladigan insonlar bor biz ularni ular bizni tepaga ko'taradi ammo bu mahalliy darajadan yuqoriga chiqish imkonini bermaydi hozir bizga xalqaro maydon ko'proq <melodicolo> qiziq yuqorida aytganimdek o'zbekistondagi barcha hech yo'q bir marotaba bo'lsada bizni videoga ko'zi tushgan bu statistikadan ham ma'lum sababi ko'rishlar soni bo'yicha biz o'zbekiston aholisidan o'tib ketdik endi xalqaro <melodicolo> darajaga e'tibor qaratamiz да нужен человек не который бзируется bizga o'zbekistonda istiqomat qilmaydigan inson kerak u boshqa mamlakatda bo'lishi boshqa insonlar bilan muloqotga kirishishi boshqa bozorda faoliyat olib borishni istar edik aynan shunday strategiya bizni ko'proq qanoatlantiradi есть yes, мечта иметь orzuyim dunyoning barcha kontientlarda baza ochish ya'ni har bir qit'ada bizni bir burchagimiz bo'lishi mavsumga qarab u yerga uchib borib ishlashni istayman aynan mehnat qilish haqida gap bormoqda bu avstraliya braziliya shimoliy amerikada dala hovlim bo'lishini xohlash degani emas aynan mehnat bilan bog'liq do'konlar tarmog'imi media sferaga bog'liq bo'lsin production bo'lsa demak har bir kontinentda menejerlarimiz bo'ladi o'ylashimcha shu narsalar sari odimlayapmiz qachonligini bilmadim ammo bir kun bunga erishamiz это у нас написано на доске у нас дома доски. Бу bu bizning doskamizga yozib qo'yilgan uyimizda uchta yo'q yana bitta bor to'rtta doska bor bittasi uyga kiraverishimizda turadi bu bizning bugungi katta harflar bilan yozilgan rejalarimiz aks etgan doska eshikdan chiqishing bilan o'sha tomonga yo'l olasan barchasini yaraslav tayyorlaydi men esa yozib chiqaman nima bo'lishi kerakligini bilib turishim uchun aks holda uxlab qolishim mumkin keyingi doskada bizning 10 yillikda erishimiz kerak bo'lgan yutuqlar yozilgan bir yil uchun bitta bir oy uchun bitta shu tariqa rejalarni va maqsadlarni yozib chiqish yordamida qayerga qarab ketayotganimizni bilib turamiz agar maqsadingni aniq ko'rsang mo'jizadek eshitilishi mumkin ammo unga bu men nima qilishimni bilmay o'tirgan paytim <laughs> ko'zim <laughs> tushishi <laughs> bilan harakatni boshlashim uchun kerakназад bilishimcha yaroslav juda ko'p ijodkor inson va u juda ko'p g'oyalarga ega boshingiz qaynayaptimi kipit. Kipit голова кипитит qaynab ketadi ba'zi vaziyatlarda o'zim unga menejerlik qilaman masalan mashinada ketayotgan paytimiz birdaniga g'oya paydo bo'lib qoladi u darrov menga tezda mana bu so'zni yozib ber deb qoladi men darrov bajaraman bu siz ko'p o'tmay doskada paydo bo'ladi balki bu qandaydir maqsad yoki g'oya bo'lar bilmadim ammo ular istalgan joyda paydo bo'lishi mumkin u uxlashga yotadi va istalgan paytda shart o'rnidan turib yangi ideya paydo bo'ldi degancha allanimalarni qog'ozga tushirishni boshlaydi avvallari menda sira bunday bo'lmas edi bunday inson bilan yashar ekansan bora bora sen ham unga o'xshab qolasan u barcha mayda detallarni yig'ib turib yakunda g'oyaga aylantiradi va suratga olishga ketdikmi deb so'raydi biz mana shunday ideal duetmiz bu sizning odamingiz ekanligini qanday tushundingiz umuman olganda siz, siz necha yildan beri bu yo'lda ishlayapsiz yoki umuman hammasi siz uchun qanday boshlanganini tushunaman bu bo, sizning shaxsingiz ekanligini qanday tushundingiz

men o'zimni murabbiylikda ko'rmadim men o'zimni hakamlikda ko'rmadim murabbiylarimiz bosib o'tgan yo'ldan ham o'zimni ko'rmadim menga doim rang baranglik yoqqan xuddi o'zimga o'xshagan sportchi inson bo'lishni istaganman unda o'zgacha g'oyalar bo'lishini energiyaga to'la bo'lishni va kinolardagidek qayergadir borib nimadirni uddasidan chiqishni istaganman biz yarik bilan tanishishimiz bilan munosabatlarimiz boshlanmasdan turib sarguzashtlar boshlangan aql bovar qilmas sarguzashtlar ulardan birini eng qizig'ini aytib bering beringчерез несколько месяцев нашег tanishganimizdan bir necha hafta o'tib u meni o'zi bilan chimyon tog'iga sayrga olib ketdi bizni sportda sayrlar juda ko'p bo'ladi qayergadir borasan daraxtdan o'rik terib yeysan nari borsa gulxan yoqib kichik piknik qilib qaytasan bu sayr o'zgacha edi bu chinakam sayr edi katta chimyonga chiqish uchun u jamoa tuzdi men u yerga piyoda qancha yurib borish va qanday baland qoyalarga chiqish kerakligi haqida hech qanday ma'lumotlarga ham ega emasdim yo'lga tushdik biz bilan shuningdek fotograf ham bor edi u sportchi bo'lmagani bois tez charchab qolar edi sal o'tmay u ortga qaytmoqchi ekanligini aytdi ko'p o'tmay orqamizdan yetib keldi va hech qayerga -ge ketmasligini aytdi aynan shu sababli yurishimiz biroz sekinlashdi shunday so'qmoqlardan yurib bordikki to'g'risi shok holatiga tushib qoldim men sportchiman ammo men uchun ham bu qo'rqinchli tuyuldi qoyalarga hech qanday himoya tarozisiz chiqdik hatto dadillik uchun arqon ham yo'q edi men umuman safarga mos kelmaydigan kiyinib olganim ham pand berdi o'zimiz bilan juda kam yegulik olgan ekanmiz rejaga ko'ra qoyaga chiqqach kun botmasdan turib ortga qaytishimiz kerak edi cho'qqida turar ekanmiz kun botganini ko'rdik olti kishi edik keyin ikki kishidan uch guruhga bo'linib ortga qaytishga qaror qildik yaroslav menga yaqin yo'l bilan ketishimizni aytib yo'l boshladi to'g'risi u aytgan yaqin yo'lni ko'rib uzoq yo'ldan yurmaganimga afsuslandim sababi bu chinakam jar edi biz qayoqlardagi toshlarga oyoq qo'yib pastga tushishni boshladik badanim qaltirayotganini his qildim hali uni yaxshi tanimaganim bois meni shu tog'larda tashlab ketsa-chi, deb ham o'ylab qoldim u har safar ozgina qoldi deb gap qo'shib qo'yar edi biz pastroqdagi qoyaga tushganimizda atrofda hech narsa ko'rinmay qoladigan darajada ket tushgan edi yonimdagi yaroslavni ham yaqinroq kelmasa deyarli ko'ra olmaydigan darajada zim ziyo qorong'ulik taxminan ikki ming metr balandlikda bo'lyapti barchasi hamma joy qor men esa yengil ko'ylak ishimdaman qornim och juda ham chanqaganman juda ham sovuq <laughs> men Min... seni o'tkazib yubordim qo'limda fonarlar bilan ketyapmiz barcha hasharotlar yorug'likka o'zini urishni boshladi suvarak chigirtka va kapalaklar atrofimizda <laughs> <laughs> men sayrga xuddi shunday chiqqan ekanman biroz yurib o'tirib qoldik atrofda o'rgimchak to'rlari hamma joyim rasvo bo'lib ketgan qayerdadir ilonlar shu qadar charchadimki hech narsaning farqi yo'q edi uyimga eson omon yetib olsam bo'ldi deb deb o'ylardim bizda suv ham qolmagan edi biz suv idishga qor solib olgan edik erishi bilan ichamiz deb ammo havo sovuqligi bois erimadi biz ertangi kunga qadar hech narsa ichmadik kir jigarning qorni biroz erigan tomchilari bilan kifoyalandik ancha yurgach hech narsa ko'rinmay qoldi telefonimiz quvvati besh foiz qoldi yarik o'tirdi va kel to'xtaymiz dedi quvvat kam qolgan paytda telefon chiroqlari yonmay qoladi bizda boshqa fonar yo'q edi keyin o'tirdik ortimizdagi yюкkзakni nega olganimni bilmadim ichida safarlarda yordam beradigan hech narsa yo'q edi u mchsga qo'ng'iroq qildi ular qayerda ekanligimizni so'rashdi imkoni bo'lsa lokatsiyaa tashlang deyishdi ammo internet yo'q edi biroz suhbatlashgach bunday paytlarda qayerda ekanligini aniq bilmaydigan insonlarni qidirish imkonsiz ekanligini tushundik ular hech yo'q tonggacha sabr qilishimizni so'rashdi kun yorishishi bilan bizni izlashlarini aytib ayiqlardan ehtiyot bo'lishga chaqirishdi u yana oyisiga qo'ng'iroq qilishga ham ulgurdi men onamga qo'ng'iroq qilib dugonamnikida qolaman deb aytdim onamga tog'ga safarga ketganimni <chord> aytib o'tirmadim xavotir olmasliklari uchun meni telefonimda bir foiz quvvat qolgan edi alo onajon men dugonamnikidaman narigi tomondan qaysi dugonang degan ovoz keldiyu telefonimni quvvati batamom o'chdi sal o'tib unga kel meni qo'llarimdan ushlab jarlikdan pastga tushir agar yer bo'lsa yo'lda davom etamiz dedim qo'ysangchi chiroq ham yo'q nima bilan ko'rasan kel besh soat sabr qilaylik shu tariqa qoyada o'tirib tong otishini kutishni boshladik yonimizda kichik archa daraxti bor edi uning barglarini yopingan bo'ldik tong otishi bilan u qani ketdik bu yog'i oz qoldi dedi biz pastga tushdik u menga ikki uch soatlik yo'l qoldi deb aytdi atrof yorishgach jar bo'yida tunni o'tkazganimizni his qildim yaxshiyam meni qo'li bilan pastga tushirmabdi deb o'yladim agar sirpanib ketganida bizni hech narsa ushlab qolmagan bo'lar edi biz va nihoyat bu joyni tark etdik taxminan olti soatcha piyoda yurdik yo'l yurdik yo'l yursak ham mo'l yurdik charchab qoldim yaroslav yana qancha yuramiz deb so'radim ozgina qoldi hu anavi uyni ko'ryapsanmi o'sha yerga yetib olsak bo'ladi deb javob berdi biz o'sha uyga kirib bordik dam olgach yana shuncha yo'l yurishimiz kerakligini bildim bu shunaqangi sarguzasht bo'ldiki asti qo'yaverasiz uyga qaytgach bizga do'stlarimizni ota onasi qo'ng'iroq qilishni boshladi biz o'sha qoyada turgan paytimiz pastdan tanish ovoz kelgan edi ma'lum bo'lishicha fotografimiz tirik ekan u qoyaga chiqish paytida oyoq kiyimini yirtib olgan edi yalangoyoq manzilga yetib boribdi unda fonar bo'lgan ekan qolgan ikkita odam yo'qolib qolibdi uyga kelib uyquga endi yotaman deganimda yaroslav qo'ng'iroq qildi yo'qolganlarni ota onasi qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qilibdi ularni qidirishga borib kelishimiz kerak deb aytdi endi ketishga tayyorgarlik ko'rayotgan edik yo'qolganlar topilibdi ma'lum bo'lishicha pastga tushib ketishibdi va uychada uxlab qolishibdi mana shunaqa esda qoladigan xotiralar bor bu bittasi xolos ularnik nechtasi bor edi я не знаю в этом месяце было пач bilmadim bizda deyarli har oy shunga o'xshash holat kuzatiladi bu oyda biz safarga yaroslavni onasini va opasini farzandlari bilan olib ketdik biz bu safar arqon yordamida sharsharadan pastga tushib kelganimizda ularning ko'zlarini ko'rsangiz edi hazillashyapsizlarmi <xazale> deb so'rashdi men yo'q dedim hozir shu arqon yordamida tepaga ko'tarilamiz va yuqorida ovqatlanib olamiz keyin sizni xuddi shu arqon yordamida pastga tushirib qo'yamiz dedim tasavvur qilishingiz uchun aytaman ular oltmish besh yo'q yo'q oltmish yetti yoshda biz sharshara tepasiga chiqdik sharshara tepasida yodgorlik o'rnatilgan ochig'i uncha buncha sportchini yuragi bitlamaydi bunday qilishga va bu qanday sharshara edi gulkan darasi deb nomlanadi u yerda halok bo'lganlar xotirasi uchun <sup>? yodgorlik o'rnatilgan birgalikda ketayotganimizda shu gaplarni aytib yubordim o'sha payt bolalarning ko'zidagi qo'rquvni ko'rganingizda edi yaxshiyamki kun botmasdan turib pastga tushib oldik yegulik va suv <mötis> taqchilligi bo'lmadi hammasi a'lo darajada o'tdi bunday sarguzashtlar juda ko'p bo'lgan masalan fransiyada barcha hujjatlarimizni yo'qotib qo'ydik va ularni o'zimiz topdik ha sizda bu voqea borligini eslayman qanday qilib pasportingizni yo'qotganingizni telefoningizniganngn va keyin siz keyin quloqchin orqali qayerda ekanligini topib bordik kecha gulistonga borib keldik to'g'risi quloqchinlar ham jonga tegdi yaqinda yo'qotgan edik u yerda katta suratga olish jarayoni bo'lgan edi o'sha yerda qoldirib ketgan ekanfutbol madhiyasi suratga olingan kuni quloqchinlardan biri yo'qolib qoldi kechagina gulistonga ko'rsatilayotgan lokatsiya bo'yicha bordik va mashina ortidan yurdik u esa toshkentga qarab haydadi va o'sha yerda uni topdik u esa ha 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 mana oling dedi biz u odamni topdik bundan u shokda edi shunchaki o'tiribdi siz kimsiz deb so'rab qoldi biz Litos. biz o'z quloqchinimizni yo'qotib qo'ygan edik uni shu yerda deb ko'rsatmoqda xuddi shu yerda ekanligini ko'rsatmoqda ular o'ylanib qolishdi keyin janjal boshlandi qanday qilib ular bu ishni qilgan odam qayerda yashashini shu kunlarda qayerlarga dir borganini aytishdi u bularni eshitib shokka tushib qoldi ha Xa, men haqiqatdan ham shu yerda turaman rostdan ham siz aytgan joyga bordim mana shu yerda turdim deb so'zlarimizni tasdiqladi har doimgidek men o'sha paytdayoq bu inson bilan murakkab vaziyatdan chiqib ketganimni ko'rgach boshqa odamdan ko'ra aynan u bilan hayot osonroq bo'lishini his qilganman yengil emas balki juda ham quvroqdir yengil emas juda ham quvnoq desam to'g'ri bo'ladi juda quvnoq hayot kechirishimga shubham yo'q bunday voqealar necha marotaba bo'lmasin hammasi yaxshilik bilan tugagan ana shunda tushundimki bu men izlagan inson menga buni anglatish uchun bir yilning o'zi kifoya bo'ldi haqiqatdan ham baxtliman shunday mamlakatda shunday sharoitlarda hayot kechirayotganimda intervyu va podkastlarda ishtirok etayotganimdan

taklifingizdan <imitation> xursand bo'ldik juda ham mazza qildik hammasi uchun rahmat bizda bunday hikoyalar juda ko'p kerak bo'lsa yana chaqiring biz har bir podkastni tayyorlaymiz va ba'zi sarguzashlarni bag'ishlaymiz ular haqiqatdan ham ko'p do'stlarim shunchaki o'zingizni anglang bunda sizga yordam beradigan insoningizni toping agar bir biringizni ikkiga bo'lingan yagona narsadek his qilsangiz <coughs> oxirigacha <coughs> boring xursandchilikda yashang siz hammasini uddalaysiz maqsadlaringizni chizing ular reallikka aylanadibarchangizga katta rahmat asal ярослав а также я а urataraqqiyot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring cherri tiga 8 pro max bu uslub texnologiyalar va dizaynning timsolidir ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir ajoyib dinamika kuzovning dadil liniyalari va ultra zamonaviy interyer krassoverning ishonchli konstruksiyasi va yuqori o'tish qobiliyati o'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi tigo sakkiz pro max bilan ko'zlagan marralaringizni zavt eting enjoy your first class